Assalamu alaikum dostlar. Sizler bana kanalımıza hoş geldiniz. Xullas dostlar, bugünkü masalamız juda muammo problema bo'layotgan narsa bu hozirgi vaqtda erkin o'rinovich haqida bo'layapti. Dostlar, men bugünkü murojaatim blogerlarga bo'ladi. Dostlar, blogerlardan bittasi bu birinchisi o'zimizni ukamiz Qilichbekka, keyin yana Max Madiev blogerga Moskva o'ziga i Dostonbekka. Xullas, ukalar, menimcha yosh bo'lsalaring kerak hammalaring. İltimoslardan bana şu erkin ölüm temasını yopaylık. Çünkü cüdeyem şarmanda böyle gittik doğrusu. Şimdi şuna hatolaram böyle duradı. Keçirmezsek bu sılar dik diyorlarım. İyi, beni keçirmezsek bu özüm dik diyorum. Prosta bana şu temanı yokmasak bulmaydı. Çünkü bana hazır meni açığım çıkıp bana şu narsanın soruşunu kılakkanımda sababı bu Tojikistan'dan bir akamız telefon kılıçtı. Kırgızistan'dan bir akamız telefon kılıçtı. İşte Özbekler. Andijon'dan bir akamız keçesi bilen telefon kılıp bir saat gaplaştık. Bu iltimoska binaen böyle yaptı dostlar. İltimos kılar dedim eğer beni körüp durgan şu bloggerlerden brontası diyorsa ili ko'rib qolsa mana shu videoni Erkin O'runovich haqidagi temani prosta yopib qo'yinglar bo'ldi. Prosta uyat bo'lib ketdi to'g'risi. Keyin bo'rilar makoni Qilichbekka ukam sizga bir 3 oy 4 oy oldin bir narsani aytgan edik. Bir zadaniyangiz bor edi o'zingizga tegishli. Shu ishni bajarib yuring bo'ldi. Qolgani bilan ishingiz bo'lmasin. Xudo xohlasa qolganini o'zimiz kelishtiraveramiz. Rahmat shuncha nima deydi reaksiyaga kirishdingiz, kerakli gaplarni gapirdingiz, chuqur ko'rsatadigan narsalarni ko'rsatdilaring. Prosta to'xtataylik bo'ldi. Hozir bu yerda bitta narsa bor-da yana. Hozir mana kanali qulflanib qoldi. Mana shu kanaldan bir jigarimiz, bir ukamizni, Sanjarbekni, qancha mana o'zbek xalqi, vis mana shu musofirda yurganlar shuncha pul yuborib, duolar qilishib, переживать qilib, как serialday ko'rib yurishib, har kunligini ko'rib yurishgan edi. Hozir mana kanali yopiq уже. Bitta xakabi shuni o'ylaylik bo'ldi, qolganini yig'ishtirib turaylik. Tak, Ice Boy. İsim familiyang bormi senin? Har qanday lishni gapni gapirsan, Ice Boy. Öçürüp taylanıyor mu şunlarda? Bloket tıkıp taylanıyor. Kıyırdan geliyordu bana şimdi parazitler. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Hamaların ya. Doğrusu uyge ofiske paka bir özüm yedim. Zeyriktim. Çünkü prima eferdi yokuşka karar kıldım. Kanday blok kılamız. Yok. Blok qilingan уже kanali уже blokka tushib qolgan jali bor taylangan u bu bo'lgan xullas hozir kanali qulfga turibdi prosta mana shu temani yopmasak bo'lmaydi to'g'risi bu do'stlar chunki hozir boshqa yerlarda mana o'tgan kuni o'zi kecha aytib turgan edim что bizlarda ko'p yerdan ko'rishadi o'zbek tilini biladiganlar bor buni ko'rib prosta pazorligini bilib mana akalarımız var, ukalarımız var, opa singillerimiz var, Rusyalarda yürüyüştü. Kırgızistanlık, yok ki Tojikistanlık, yok ki Kozoklarla turuştu. Ularan bir kıradı bana şu narsalar. Nahot kızlar da Özbeklerin, şu ne bese, yoş kızlar da şu ne kısa edip, her kadar gaplardı gapırıp yol turuşu yaptı. Bazılar kvartirasına borup, anaka, kvartirasına borup turuştu bilmeyi kogan. Keçasınla bana telefon kılıçtı menge. Çünkü maaş temanı iltim olsunlardan yopaylık böldü, şey, tıktataylık. Hama bilgen ucu bilip böldü. Assalamu aleyküm hamalar ya. Teçirip sılar mı?
Nimaga bloklashdi debdilar erkin o'rinovichni kanalini. Bilmadim endi shu jaloba ko'p tushganidanmi boshqadanmi shu bloklangan. Menimcha agar ikkinchi kanali bo'lsa shu ikkinchi kanaldan endi qo'yib turadi. Hatta bir Sancar'da işini bitkazıp şuna şu temanı yapıp olsaydı böldü yığı özü bıladı doğrusu. Ben prosto aytmoqchi bo'lgan gaplarım bana şu videomga bloggerlar prosto to'xtatinglar böldü bana şu narsani. Böldü kıladigan gapimizni ham qildik, uruştik, söktik. Bari bir insonun özünü karakteri var. Karakter şunday böldü, все. Keçirim so'radi, kak положено, halktan ham, boshqasidan ham. Men masalan o'z tarafini olayotganim yo'q do'stlar, meni ham to'g'ri tushuninglar. Prosta bu chuqurroq o'ylasalaring bu juda xunuk narsa bo'lyapti. Kecha mana kechqurun bilan akalarimiz telefon qilib rosa bezor qilishdi to'g'risi. Meni ko'rib turgan blogerlar bo'lsa mana iltimos sizlardan. Mana shu temani prosta yopib qo'yinglar bo'ldi. Video rolik qilib chiqarasizlarmi shu to'xtatdik deb. Umuman farqi yo'q. Prosta to'xtatinglar bo'ldi. O bloggerin kanalı kanday topu bölgede. O bloggerin kanalının ismi familyasından topsanız böyle. Assalamu aleyküm. Özün iş kılasam dediler. İltimos dostlar, ilacı böyle kattaro harfle yazınlar çünkü ben zirinem koyam yakşaymaz. Assalamu aleyküm. Öz tim böyle aran yok yapam. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Hamalarin ya. Xullas do'stlar mana shunaqa gaplar. O'zlaring tinchmi musofirchilikda qiynalmay, charchamay, gumbillab, qarsillab yuribsizlarmi? O'zbekiston issiq do'stlar. Keyin yana bugun Shuhratni video chiqardi, shu ko'rgan bo'lsalaringlar Elparvar kanalidan. Hozirda Jahongir Otajonovni ustidan pul sochadigan boyvachchalar ko'payib qopti. Bunisiga nima deysizlar? O'zbekistonga shuncha qiynalib qolgan, balasini davolatolmaydigan, kasallar, dori topolmaydiganlar, uysiz yotganlar, xullas bunaqa mana shularga yordam berishni o'rniga mana shu artistlarni ustidan pul sochilyapti. Bunisiga nima deysizlar, do'stlar? Shunchalik puling ko'p ekan, boyvachcha ekansan. O bor ana dedomga borib, qariyalar uyiga borib pul bergan, bir ikkita non olib borib ber. Uyingdagi balangga ikkita non ko'tarib yetib bergan. Puling ko'p ekan shunchalik. Bir so'mga zo'r bo'lib yurganlar ko'pda, bir so'mga zo'r bo'lib. Aptekadan bitta bosh og'ri dori sotib ololmaydiganlar bor. U bir O'zbekistonga emas, tiqilib hamma joyga bor. Men masalan, hozir Jahongir Otajonovga bir hech qanaqa lishni gapim yo'q. Malades krasavchik, yomon ko'p eshitaman men qo'shiqlarini. Ko'p prямой efirlarimda qo'shiqlarini Instagramda ko'rsatganman sizlarga, shu eshitib o'tiraman mazza qilib. Lekin mana shu pul sochadigan odamlarni, harom narsani Endi pulni o'zi kak harom deganimni sababi harom topilgan deyotganim yo'q. Odamlarni ustidan sochib, o'yin qilib, hammaga reklama qiladigan odamlarga aytyapman. Obor, kasalga oborgin, qariyaga oborgin, bir duogin, choyxonaga oborib bir to'rtta nonni tarqatgin. Uyolib ketdim men shu videoni ko'rib, uyolib ketdim men. Sharmandachilik bu. Assalomu alaykum. Keyin kirib kelganlarga. Peterga qachon kelasiz? Xudo xohlasa boraman. Erkinlanish kanalini qanday tiklasa bo'ladi? Endi 3 oy prosta daqib o'tiradi, keyin tiklanadi Xudo xohlasa. Bo'rilar makoni ham kirib keldi. Assalomu alaykum. Iltimos, ana shu erkin o'rinish haqidagi videolaringni bloggerlar to'xtatinglar bo'ldi. Meni boshqa gapim yo'q sizlarga.
bo'ldi, gapiga javob mana nima dedi, nima desa bo'ladi, что u gapirgan gapga жизнь javob berolmaydi-yu, но lekin chiqib kechirim so'radi, bo'ldi. Endi asabi buzilgan edimi, boshqa edimi, men mana shu bolnitsaga borgan paytim, bularni oldiga ko'rishga borgan paytim, что ko'rdim, Erkin O'rinovich, mana shu Erkin ukamiz yig'lab yurgan ekan. Nima uchun yig'lab yurgan ekan? Bansaga Sanjarni ko'rsatgan, что Sanjarbek ukamizni ahvoli pishi tangroq ekan. Ana shu uchun yig'lab yurgan ekan, что yelib yugurib yuribdi. To'g'ri, xato hammaga bor. Men bu yerga umuman jizn tarafini olmayman. Buni ham bilib qo'yinglar. Har kim o'ziga yarasha jazosini oladi. Tiliga aytib qilolmadi, unga jazosini oladi. Kechirim so'rash ham chin dildan bo'lish kerak, debdilar. Endi smotrya qanday ko'z bilan qaralganiga bog'liq. Videodan tashqari bizlar ko'p tushuntirdik. Videoning ichiga ham что kechirimini so'radi. Endi bitta odamni sen yomon deyversalaring, u battar yomon bo'lib ketadi, hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Bir og'iz что bo'ldi, hamma kechirimni bo'lish kerak. To'g'ri, lekin shu yomon gapirdi, juda qattiq gapirdi. Men o'zim juda asabim buzildi. Tak, internetga chiqdi. Bu narsani kim internetga chiqib qo'ydi? Odilakan dadasining operatsiyasi qachon bo'ladi? Bo'ladi emasmi? Xudo xohlasa, salgina salqinroq bo'lsin. Chunki juda ham issiq hozir, bir operatsiya qilsa menimcha xuji bo'ladi. Operatsiya, как mazasi qochsa kerak menimcha. O'zi ham aytdi, что ozgina salqinroq bo'lsin, keyin qilamiz deb. Qochib ketganimiz yo'q, har kun telefonlashib turibmiz. Bugun ham telefonlashdim. Xullas, hammasi joyida. Hamma narsaga sabr bilan erishamiz. Xudo xohlasa, hozircha sostenalari zo'r ekan. Assalomu alaykum ustoz debdilar. Alaykum assalom. Bilmadim qachon ustozlik qilgan edim, no. Sinerjiga grupasiga o'ting keyin. Jigarlar grupasiga обязательно o'tamiz. Agar jigarlardan sherda bo'lsa, assalomu alaykum hammalaringga. Baraka topinglar. Nasim, to'xtatinglar Erkinni. To'xtatdik, hammasi joyida. Agar mana shu videomda, agar mana shu Erkinni o'zi ko'rib turgan bo'lsa, Erkin O'rinovich, agar yana bir marta mana shunday narsa chiqadigan bo'lsa, mabodo adashibman, bilibman, bilmayman, men lichni o'zim juda qattiq shug'ullanaman bu narsa bilan. No, lekin hozir men o'zim boshqa blogerlarga iltimos qilyapmanki, что to'xtatinglar, bo'ldi. Tanqidni ham lichni mana Erkinga bo'lgan tanqidlarni просто yig'ishtirib qo'yinglar, bo'ldi. Просто бізді, өзбек тілімізді біладіген boshqa mamlakatdagi aka-ukalarimizga sharmanda bo'lmaylik. Boshqa musulmonlarga sharmanda bo'lib qolmaylik. Bo'ldi. Meni gapim shu. Tojikistondan salom murat dedilar. Tojikistonliklarga ham alangalik salom nasim aka. Anavi ishni. Qilichbek shu Turkiyaga buyurilgan ishlarni bajarib yuring, bo'ldi. Sizga aytilgan ish bor, sizni vazifangiz bor, bo'ldi. Erkin O'rinovich kanalga nima bo'ldi? Bu savolga javob berdim. Xullas, do'stlar, shunaqa gaplar. Keyin ba'zi bir boyvachchalarga, ana pul sochadigan boyvachchalarga meni bir og'iz gapim bor. Agar ja pullaring ko'payib ketgan bo'lsa, xabar beringlar, pullaringni qayerga ishlatishdi, bizlar o'zimiz aytib qo'yamiz. Yosh bo'lsak ham. Fazliddin yozibdi, sen hoppasan deb, sen o'zing kimsan?
Men prosta hozir sök olmayman da doğrusu. Siz Telegram'a yozinglar. Kimdi menga agar lichniy apı bo'lsa, kimdi agar anaqa xorozga o'xshab qichqiradigan bo'lsa, mana bu kommentariyaga Telegram nomerim bor. 8 950 2007. Aloqaga chiqsin, WhatsApp'ım bor shu nomerga. Normalde pomorskoy gaplashib olamiz. Pa video vizifma любой часыга, короче. Кен сөкүнадыганларды сразу блокка тыкыңар, кимге агар мен бу ключ болсо, илтимос алардан. Улас достор, шунака гаплар. Сагыңар, Худо хаоласа, тез күнлөрдө яна учурашабыз. Кимдидир агар комментариясын окуй алмай калган болсам, алдынан узур сөрөйман. Bundan oldingi videom mana shu Odil akani final haqida iltimos kiringlarda обязательно like Telegram'dan, WhatsApp'tan, Imo'dan, любой narsadan tarqatib tashlanglar. Nima uchun tarqatinglar deyotganimni sababi xuddi mana shunday loyihani bizlar davom etkazamiz. Xudo xohlasa qiynalib qolganlar bo'lsa обязательно bizlar 4'te 5'te mana shu blogerlar bilan qo'shilib shu bitta oilani, bitta insonni taqdirini chiroyli qilib tez holda sal o'zgartirib harakat qilamiz bir yaxshi tarafga o'zgarishini. Shuhrat Musayev yoniga kelibsiz-da. Ha, albatta. Nasim, yoshing nechida? Chiroyli savol bo'ldi. Bu savolga boshqa payt javob beraman. Assalomu alaykum, Moskvadan. Tojikistondan. Barada aytdilar. Xullas, do'stlar, shunaqa gaplar. Agar xafa bo'lmasalaring, primoyga qulflayin, yopayin уже. Anvar aka nimadir dedilar. Oh, ukam, menga javob yozmayapsiz. Bitta yozganingiz tez o'tib ketdi Anvar aka. Shu uchun javob bera olmadim to'g'risi. Ey, kot ekansan debdi bratva. Mana shularga men qanday javob berayin endi mana shularga? Sizlar o'zlaring bir javob berib qo'yinglar mana shunday kim hezalaklarga. Anvar aka rahmat, o'zingizga ham omad akajon. Umrunuz uzoq bo'lsin, borlaringga shukur. Mana shu o'rinda bitta narsani aytib qo'yay. İşte Odil akani mana shu o'g'lini Farxodjonni davolanishiga polni o'zlari oyoqqa turib mana shu tikka yerdan beqa doktorlarni, sestralarni yugurtirib yurgan Shukurullo Jalilovga od duši отдельный rahmat sizga. Просто respekt. Boringizga shukur. Kimni qo'llash kerak? Tushunmadim men SMS-ga. To'g'risi, Masum aka Andijonga keling, mehmon qilaman. Xudo xohlasa Andijonga boramiz, обязательно boramiz. Do'stlar, agar kimgadir noto'g'ri gapirib yoki lishni gapirib yuborgan bo'lsam, oldindan uzr so'rayman. Keyin aytib qo'ymanglar, bu puli ko'paydi yoki anaqa podpischi ko'paydi yo biron narsa bo'ldi, kerilib qopti, u bu bo'pti deb aytmanglar iltimos sizlardan. Ko'p savollaringa javob berolmay qolyapman, просто uspet qilolmayapman. Chunki har tarafdan SMS'lar judayam ko'p, hech javob berishga uspet qilolmayapman fizichiski. O'qishni bilmaysanmi? Debdilar. Yo'q, o'qishni bilmayman aka. Uzr. İlacı mesela lişne siz yazmayın. Nasıl? Şimdi siz 87 mi? Kulaz dostlar, soğubunlar ucu asapka tegadigan bir ekte anaka özden horoz yasa babanlar kırıp oldu. Bunlar demeyi bunlardan korkanım yok. Prosta ucu 20 minut gapırıştı özgen böyle adama. Öpüştü bilmeyi. Gapirishni bilmaydigan, tilni bilmaydiganga. Xullas, sog' bo'linglar, yana gaplashamiz. Hazillashdim endi. Xafa bo'lmaysizlar.